Assalomu alaykum yana bir bor. 999 magazinimizning nomidan videolarni ishlashda davom etamiz. Bugun yangi bir tanishtiradiganimiz Nova 225 modeli telefon. Bu telefonda hozir bizda bor svetlari qora va qizil svetlari bor. Xolasiz murski jenski deysiz mumkin. Bunu asosan ko'pchilik oldin ishlatgan Nokia 225, 220 Nokia'lar ishlatganmiz ko'pchilik original. Xuddi o'shanga o'xshab ishlangan dizaynli. Undan farqli tomoni mana klavishlari lakirovni. Mana. O'chmaydigan yiltiroq klavishga ega. Tez o'chib ketmaydi. Keyin yonlari ham H mana. H telefonlarkidaqa mana qirrali emas mana. Qo'lga botmaydi. Nihoyatda bejirim zo'r ishlangan telefon. Bizga yoqdi, ishlatib ko'rdik. Nihoyatda yaxshi telefon ekan. Zaryad oladigani ham universal mana Galaxy zaryadniklar bemalol tushaveradi. Qidirib yotmaysiz, zaryadga muammo emas. Naushnikni bemalol ali uzun naushniklar tushadi, mana ishlatishingiz mumkin. Fonariga bor tepada yorqin fonariga ham balatgina yonadi. Arqada kamera bor. Kamerasi ham tiniqqina ekan. Nimasi kanneglari ham, ovozlari ham, tovushlari ham balatgina chiqadi. Endi orqasini ochib ko'radigan bo'lsak, mana mustahkam, anchagina qattiq tushadigan korpusli mana. Tez ochilib ketavermaydi. Akkumulyatori ham Novida o'zining akkumulyatori, zavodskiy ichidan chiqadi, baquvvatligi zo'r bo'ladi o'zinikini. Teshirilgan, yaxshi chiqadi. Keyin yana buni qidirib ham yotmaysiz. 5li Nokia batareya tushiradi. Bemalol hamma joydan sotib olsa bo'ladi. To'liq yotibdi hamma joyda. Ovoragarchilik qidiruv bo'lmaydi. Keyin ikkita SIM karta qo'llab-quvvatlaydi. Xolasiz bittali ishlatasiz, xolasiz ikkitali ishlatasiz. Ikkalasi ham ro'yxatdan o'tkazilgan. O'chib qolmaydi yoki imeyka qilishi shart emas. Bu sarflar tayyor qilingan qilib sizlarga sotishga tayyorlab qo'yilgan. Bundan tashqari chip flash kartani 2, 4, 8, 16 bemalol poddershka qiladi. Solib xohlagan narsangizda foydalanishingiz mumkin. Endi oldi qismga o'tib yoqadigan bo'lsak, mana ekran menyularini tanishtiraman. Mana yorqin ekranlik ekrani ham mana. Bir xil telefonlarga o'xshab ko'zda qaragani qiynalmaydi. Yosh kattalarga ham, kichilarga ham nihoyatda qulay. Mana menyulari ham juda bir bachkana menyu emas, nihoyatda zarur narsalardan iborat. Kontakt, nastroyka, playerdiki, kalendardiki, kerak-kerak narsalar bor xolos. Mana raqamlar tersiz ham mana kichkina chiqmaydi, mana katta-katta raqamlar. Mana terishga qulay. Kontakt nomerlari ham anchagina katta chiqadi. O'ziga o'xshagan shuna holatda telefonlarga nisbatan. Juda ham qulay holatda menyuga ega. Keyin ekonomiya energiyasi bor. Mana 0. 0 deyib tursangiz, misol uchun deylik, mana 3 ta tayoq turibdi hozir. Endi daladami yo yo'ldami ketayotganingizda bir dona tayoq qoldida, yuzgacha va zaryadnigacha boradigan masofa uzoq bo'lsa, 0 deyib tursangiz, ekonom energiyaga o'tadi. Elektr tejash rejimiga o'tadi. Shunda 2-3 soatga yetadigan zaryadga yana 5-6-8 soatga qo'shilib qoladi. Yana siz aloqada qolishingiz mumkin. Shunaqa uchun juda qulay ishlangan telefon. Mana bu qorasi, mana qizili. Qizili ham nihoyatda chiroyli ishlangan. Opa-singillarimizga, ayalarimizga, buvalarimizga olib berishimiz mumkin. Mana qorasi, o'zingiz ishlatishingiz mumkin, yoshlarga olib berishingiz mumkin, kattalarga olib berishingiz mumkin. Bemalol sotib olishingiz mumkin. Yaxshi telefon, qisqasi mazza qilib ishlatishga arziydi. Onda bugungi narxi 270 ming so'm. Bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. 3-9 magazinimizda bor. O'zbekiston bo'ylab istalgan joyingizga onlayn qilib yetkazib berishimiz mumkin. O'zimizga yaqin hududlarda bo'lsa, keling ko'rib, bemalol tekshirib, ishlatib olib keting. Biz doim xizmatdamiz. Boshqa tanish bilishlarga ham bemalol aytishlari mumkin.
E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Kelgusi yana videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Yana chiroyli modellarimiz bor. Nasib qilsa Xudo xolasa ularni ham tashlaymiz. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Savollar bo'lsa YouTube'da ko'rganlar, kommentariyadan yozishlari mumkin. Qo'shimcha savol bo'lsa yo taklif bo'lsa. TikTok'da ham ko'rishlaringiz mumkin. TikTok'da ham bor. 3-9 topishlaringiz mumkin. Videolarimiz joylangan. Undan tashqari hop, TikTok'da, YouTube'da var. Instagram'dan çıkışı mümkün. Hemen tarmalarda var. Telegram grubamızı kuzatıp arıyorlar. Telegram grubamız diyorlar bosa. 999, kıpır biti joy taşıp, Latınca'da A-L diyorsaların grubamız çıkardı. 40 binden artık adamımız var. Diyem onlar koşulu alıp, furtalengem, kursatışı açılaya mümkün. Uyurdu. Çıralı gold nomerler, tıllı altı rakamlar var. Ondan taşıkar telefonu, aksesuarlar, cüdakö videolar var. Diye marablardan faydalanışlarınız mümkün. Etibarlayın için katta rahmat. Sağ salamat bolinglar.